A, B va S jamoalari kuch sinashyapti. Har bir jamoa arqonni metal halqaga bog'lab, uni o'z hududiga tortish ko'rinyapti. Mana A, B, S jamoalarining hududi bo'lsa, mana bu metal halqa va ular mana shu metal halqaga arqonni bog'lab, uni o'z hududiga har xil vektor kuchlar bilan tortishmoqda. A jamoa A vektor kuchi bilan tortadi. Bunda A vektor 4 ko'paytirilgan E vektor qo'shilgan 0 ko'paytirilgan J vektorga teng. E vektor bu OX o'qiga parallel bo'lgan birlik vektor bo'lsa, J vektor bu OY o'qiga parallel birlik vektor. B jamoa B vektor kuchi bilan tortadi. Bunda B vektor -2 ko'paytirilgan E vektor qo'shilgan 4 ko'paytirilgan J vektorga teng. S jamoa esa S vektor kuchi bilan tortdi. Bunda S vektor -3 ko'paytirilgan E vektor ayrilgan 4 ko'paytirilgan J vektorga teng. Biz birinchi bo'lib qaysi jamoa o'yinda g'alaba qozonishini topishimiz kerak? Biz qaysi jamoa g'alaba qozonishini topishimiz uchun mana bu vektorlarning modulini topishimiz kerak bo'ladi. Birinchi bo'lib A vektorining modulini topamiz. A vektorining moduli bu ildiz ostida 4 ning kvadrati qo'shilgan 0 ning kvadratiga teng. 4 ning kvadrati bu 16 ga teng. 0 ning kvadrati bu 0 ga. 0 ga 16 ni qo'shganimizda bu 16 ga teng. Ildiz ostida 16 ni hisoblaganimizda buning qiymati 4 ga teng bo'ladi. Demak, A vektorining moduli bu 4 ga teng. Biz buni boshqa usulda hisoblashimiz ham mumkin. Bunda J vektorining oldidagi koeffitsient 0 ga teng bo'lganligi uchun bu vektorimiz 4 ko'paytirilgan E vektorga teng va E vektorining moduli 1 ga teng bo'lganligi uchun A vektorining moduli bu 4 ko'paytirilgan 1 ga, ya'ni 4 ning o'ziga teng bo'ladi. Endi B vektorini aniqlaymiz. B vektorining moduli bu ildiz ostida, keling buni to'liq ifodalaymiz. Bunda I vektorining oldidagi koeffitsient -2 ga teng. Demak, biz mana bu nuqtadan 2 birlik chap tomonga yuramiz. J vektorining koeffitsienti esa bu 4 ga teng. Demak, mana shu nuqtadan biz 4 birlik yuqoriga chiqamiz. Bu kesmaning uzunligi 2 ga teng. Mana bu kesmaning uzunligi esa 4 ga. Pifagor teoremasidan foydalanganimizda biz gipotenuzaning uzunligini topgan bo'lamiz. Demak, B vektorining moduli bu teng bo'ladi 2 ning kvadrati qo'shilgan 4 ning kvadratiga. Xo'sh, 2 ning kvadrati bu 4 ga teng, 4 ning kvadrati esa 16 ga. Ularni qo'shganimizda ildiz ostida 20 hosil bo'ladi. Demak, B vektorining moduli, ya'ni mana bu kesmaning uzunligi bu ildiz ostida 20 ga teng. Endi xuddi shu ko'rinishda S vektorini ham aniqlab olamiz, ya'ni uning modulini. S vektorining moduli bu teng ildiz ostida -3 ning 2-chi darajasi qo'shilgan -3 ning 2-chi darajasiga. Nega -3? Bunda I va Z vektorlarning oldidagi koeffitsientlar -3 ga teng bo'lganligi uchun biz mana bu yerdan birinchi bo'lib 3 birlik chap tomonga yuramiz va 3 birlik pastga tushamiz. Bu kesmaning uzunligi 3 ga teng bo'ladi. Mana bu kesmaning uzunligi ham 3 ga. -3 va +3 larning 2-chi darajalari bir qiymatga teng bo'lganligi uchun biz bu yerda -3 ning 2-chi darajasini hisoblashimiz yetarli. Va mana bu holda S vektorining moduli bu ildiz ostida -3 ning kvadrati qo'shilgan -3 ning kvadratiga teng. -3 ning 2-chi darajasi bu 9 ga teng. 9 ga 9 ni qo'shganimizda bu 18 ga teng bo'ladi. Demak, S vektorining moduli bu ildiz ostida 18 ga teng. A vektorining moduli bu 4 ga teng, B vektorining moduli bu ildiz ostida 20 ga, S vektorining moduli esa bu ildiz ostida 18 ga teng. 4 bu ildiz ostida 16 ga teng. Demak, mana bu ifodalarga e'tibor beradigan bo'lsak, B vektor bu eng kattasi. Demak, ushbu o'yinda B jamoa g'alaba qozonadi. B jamoa g'alaba qozonadi. Endi biz masalan 2-chi shartiga e'tibor beramiz. Halqani tortuvchi jamoalarning birlashgan kuchi kattaligi qanday? Biz birinchi bo'lib ularni birlashtirishimiz kerak, ya'ni uchala vektorni qo'shishimiz kerak. Buni keling FS deb belgilab olamiz. FS bu teng bo'ladi. FS vektor bu teng bo'ladi. A vektor qo'shilgan B vektor qo'shilgan S vektorga. Bularning o'rniga keling mana bu tenglikni o'ng tarafidagi ifodalarni qo'yib, buni soddalashtirib olamiz. Tor ko'paytirilgan I vektor qo'shilgan 0 ko'paytirilgan J vektor qo'shilgan. Chunki mana bu yerda A vektor 4 ko'paytirilgan I vektor qo'shilgan 0 ko'paytirilgan J vektorga teng. B vektor -2 ko'paytirilgan I vektor qo'shilgan 4 ko'paytirilgan J vektorga teng.
Demak, biz bunga qo'shamiz. Minus 2 ko'paytirilgan i vektor qo'shilgan 4 ko'paytirilgan z vektorga. Qo'shilgan. Endi s vektorini qo'shamiz. Xo'sh, minus 3 ko'paytirilgan i vektor qo'shilgan minus 3 ko'paytirilgan z vektor. Xo'sh, endi bularni hisoblaymiz. Mana bu yerda adashib ketib qoldik. I emas, i vektor. Bu z vektor. Bu i vektor, bu ham z vektor. Bu ham i vektor, bu ham z vektor. Ya'ni bular birlik vektorlar. Xo'sh, endi bularni soddalashtiramiz. 4 ko'paytirilgan i vektorga qo'shamiz minus 2 ko'paytirilgan i vektor va minus 3 ko'paytirilgan i vektorni. Bularni qo'shganimizda minus 2 ko'paytirilgan i vektor hosil bo'ladi va undan 3 ko'paytirilgan i vektorni ayirganimizda bu minus i vektorga teng. Endi 0 ko'paytirilgan j vektorga qo'shamiz 4 ko'paytirilgan j vektorni. Bu 4 ko'paytirilgan j vektorga teng va undan 3 ko'paytirilgan j vektorni ayirganimizda bu j vektorning o'ziga teng bo'ladi. Demak, qo'shilgan j vektor. F vektorimiz bu teng ekan. Ya'ni ularning jamlanmasi F S vektor bu teng ekan minus i vektor qo'shilgan j vektorga. Endi biz bu vektorni modulini topishimiz kerak. Keling, buni koordinatalar sistemasidagi ko'rinishini aniqlab olamiz. Bu x o'qi, mana bu esa y o'qi. Birinchi bo'lib biz bir birlik chap tomonga yuramiz. Endi esa mana shu nuqtadan bir birlik yuqoriga chiqamiz. Va mana bu vektor fs vektorini ifodalaydi. Bu fs vektor. Biz mana shu vektorning modulini topishimiz kerak. Mana bu kesmaning uzunligi 1 ga teng, bu kesmaning uzunligi ham 1 ga. Pifagor teoremasidan foydalanganimizda fs vektorining moduli bu teng ilzosda 1 qo'shilgan 1 ga. Ilzosda 1 qo'shilgan 1 ni hisoblaganimizda buning qiymati ilzosda 2 ga teng bo'ladi. Demak, fs vektorining moduli bu ilzosda 2 ga teng. Xo'sh, biz 10 dan 1 lar xonasigacha yaxlashimiz kerak. Keling, ilzosda 2 ni kalkulyator orqali hisoblab olamiz. Ilzosda 2. Bu teng bo'ladi 1.41 ga. Demak, buni 10 dan 1 lar xonasigacha yaxlaganimizda buning qiymati 1.4 ga teng. Demak, bu taxminan teng bo'ladi 1.4 ga. Endi halqa qaysi tomonga tortilganini topishimiz kerak. Xo'sh, biz buni 10 dan 1 lar xonasigacha yaxlab, javobimizni 0.2 pi orasidagi radian o'lchovida topishimiz kerak bo'ladi. Xo'sh. Biz mana bu burchakni radian o'lchovini topishimiz kerak. Mana buning radian o'lchovi bu pi ga teng. Chunki to'liq yoyiq burchak bilamiz bu pi ga teng bo'ladi radian o'lchovi. Mana bu burchak esa bu pi taqsim 4 ga teng bo'ladi. Bu ham pi taqsim 4 ga, bu ham pi taqsim 4 ga. Chunki bu tomon 1 ga teng, bu tomon ham 1 ga teng va bu to'g'ri burchakli uchburchak bo'lganligi uchun bu pi taqsim 2 ga teng. Demak, mana bu kichik burchaklar pi taqsim 4 ga teng bo'ladi. Bu pi taqsim 4 ga teng. Mana bu burchak ham bu pi taqsim 4 ga teng. Demak, agar bu burchakni teta deydigan bo'lsak, buni teta deydigan bo'lsak, teta burchagimiz bu teng bo'ladi pi ayrilgan pi bo'lingan 4 ga. Chunki biz mana bu pi dan pi taqsim 4 ni ayirganimizda bu burchakning radian o'lchovi hosil bo'ladi. Xo'sh, bu teng bo'ladi. Mana buni biz surat maxrajiga 4 ni ko'paytiramiz. 4 pi dan pi ni ayirganimizda bu 3 pi ga teng. Demak, bu 3 pi bo'lingan 4 ga teng bo'ladi. Endi biz buni kalkulyator orqali hisoblab, yaxlab borishimiz kerak. Uch ko'paytirilgan pi bo'lingan 4. Buning qiymati teng bo'ladi
2.35 ga buni yaxlaganimizda 2.4 hosil bo'ladi. Demak, buni biz yaxlaganimizda taxminan 2.4 ga teng. Mana biz ushbu videoda berilgan savollarga javoblarni aniqlab oldik.